13 aka. 2013. Proverga 39000. Mhm. Amma kerakli narsalar qo'yilgan, navoratlari. Ha. 19. 2019. Kraskasi toza. 13. Hozir siz yilini 2019 narxi aytib ma'lumot berasiz. Labo haqida. 2020. Aha. Gaz balon qilingan, insho balonlar chaqilgan. 20000 proverga bor. Mhm. 8000. Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Ekranangizda Xurshid Mamarajab va siz Xurshid Abdur kanaldasiz. Hurmatli obunachilar, bugun kunimizdan foydalanib, yakshanba 20-iyun, haftaning yakshanba kuni mashina bozoriga keldik va qo'ldan kelgancha mashina narxlarini chiqarib o'tishga harakat qilaman. Albatta, kimdaki kanalga yangi uradigan bo'lsa, o'tib obuna qo'ysangiz, sizlarga kerakli bo'lgan foydali videolarni kuzatib borasiz kanalimiz orqali. Nima deymiz o'zimiz? Gazini bosamiz. Gumburlatamiz. Bo'lmasa biz videolarimizni boshladik. 2016-yil. Mhm. 73 ming yurgan probeg. 73 ming o'zing halol probeg. Halol probeg. Yurmagan ekanda. Ha. 2001-yil. Qani? 2001-yil. 2001 Sons motor. Aha. Kraskalari bor. Qayerda kraskasi bor? U yer bu yerda bor-da. Sons motor. Nechta foiz kraska? 2013-yil. 2013. Qancha yurgan? Qadovlar qanday? 75 ming probeg. 75 ming probeg. Qadovoy zavodi qadovoy deb turadi. Kompyuterlar bormi? Yo'q, kamchilik. Kamchiligi bor, almashtirish kerak bo'lgan. Egasini. Egasinimi? Ha. Javob. Aha. Kraskasi jit bo'lgan. Asvijit bo'lgan. Qadovoy motor ochilmagan, ochilgan motor. Motor ochilgan, qadovoy qadovoy hamma joyi qilingan. Yili nechchi? 2009. 2009 qancha yurgan? 3 kurik. 3 kurik. 2013. 2013 qancha yurgan? 69 ming. Jentlarga to'g'risi o'zim ham ish qilib ketdi. Ha, ko'rishlar, nomlar ham chiroyli holatda. Qani aka, bir qisqacha ma'lumot berib yuborsak, Jentra haqida. 2013 aka. 2013. Proverga 39000. Mhm. Ammo kerakli narsalar qo'yilgan, navoratlari. Ha. 19. 2019. Kraskasi toza. 13. Hozir siz yilini 2000 19. 2019 narxi aytilishi 13 ming. 13 aytilishi. Hamma yo toptazami? Yo, ikkita pitna bor, kichkina. Qaysi bunda? Ha. Eshik bilan nima kirlamiz deydi, kichkina pitnachasi. Sakatchikalar o'rnatib qo'ygansiz. Nomerdan qo'shib bera olasizmi? Nomerdan qo'shib olasizmi? Motor 4-chi pokoleniya gazda o'rnatilgan. Shu 1.5 gidravlik ABS hammasi mana bor. Akkumulyator ham yangi holatda. Bu 16 tallik saka diskalari, balonlar yangi holatda. Mejigari bor. Shunkasi yo'q. Aqua printlari. Monitorlar o'rnatib qo'yilgan. Salon qismlari. Так. Элегант эмас. Луклары 3-чи пайсы. Тонировка рұқсат қашанғаша? Кейінгі жыл апрельге. Янагыл апрельге. Тонировкалары бар. Ярым көшелі чехолы орнатып қойылған. Алдарқа көрініш камерасы бар. Yusalg metan. Taglarim ideal. Zapaskasi yap yangi. Qani obunachilarga, oluvchilarga, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilarga qanday, nima, sal qanday qulayliklar bormi? Summa jihatidan bo'ladigan bo'lsa, bu 8000, 7000 ga gaplasa bo'ladimi? Naqd. Faqat naqdga. Aytilishi 13. Aytilishi 13. Kam bor 13dan? 12'den yukarı sayı yaklaşıyoruz. 12'den tepesi yaklaşıyoruz. Telefon numara kaldıranız olmasa? 296-4-5. 296-4-5. Sırdar, hayır, Sırdar yanı kimi? Sırdar yanı. Başta Sırdar yanı kimi, Cizada. Cizada yürgen ha? Aha, sağ olun.
Bu damasla qatori qo'shib olish kerak aytdi. Ya mashinalarga joylab qo'yimda shu bilan. Boshqa joyga joylab. Charchamayapsizmi? Damaslar chiqarish kerak, damasla qatori qo'shib o'ramiz. Demoqchi edim. Mayli bo'lmasa yengil mashina orasiga qo'shib o'ramiz. Ha, montaj bo'ladi. Qani, nima deb ma'lumot berasiz? Labo haqida. 2020. Gaz balon qilingan, yumshoq balonlar taqilgan. 20 ming probega bor. 8300 deyapma. 8300 aytilishi. Aytilishi. Kelishsa bo'ladi. Qanaqa beramiz? 100. Hamma yo'q, rodnoy mahalli? Rodnoy hech joyga ishlama qilmagan. O'zgartirishlar kiritmaganmisiz? Gaz balon qo'yilgan, balon taqilgan bo'ldi. Xarajat qilgan ekansiz, gaz balon qo'ygan bo'lsangiz. Panoramadan ko'rdim. Panoramadan ko'rinishi. Bozor so'rayapti mashinani? 8000 qildi. Bermadingizmi? Qancha qo'ysa beraverasiz? Mashin 100-200 bo'lsa beraman. Shu 100-200 ga talashsiz. Endi sizga ko'proq tirchilik-da, to'g'rimi? Shuncha zo'r 20 ming. 20 ming. Xullas 8100 ga bitadi. Shundaymi? Telefon nomerini qoldiramiz. 99 541 66 34. 66 34. Jizzaxda yurgan. Sog' bo'ling. 2016 yil. 73 ming yurgan probeg. 73 ming o'zing halol probegi. Halol probegi. Yurmagan ekanda. Ha. Keyin xadavoy motor. Hamma yog'i rodnoy. Hamma yog'i rodnoy. Kraska gulishdan almashgan. Mana ishingizda sal qirilgan joyi bor. Unaqa seriozni kraska bo'lgan joylari? Yo'q, ular joyi yo'q. Ular yemagan. Yili necha dedingiz? 2016. 2016. X variantda bu. X variant. O'zi hadeb yurgasi yo tirishlikdami? Yo, o'zim deydi. 1.6 motor, gidravlik rul. Bez konditsioner. Bez konditsioner. Xullas, hali 76 ming yurgan bo'lsa xarajat ham yo'q, motor ochilmagan. Motor ochilgan. Balon holati yaxshi holatda. Qayer mashinasi? Sumkasi bormi? Darvoza mana shundan qirib olgan. Darvoza qirib olganmi? Ha, ko'rib olganman. Siz bir qo'l, ikkinchi qo'l nechinchi qo'lsiz? Ikkinchi qo'lman. Prostoy salon ekan-a? Prostoy salon. O'zining adresi emasmi? Chiqollar o'rnatib qo'yilgan. Jizzaxda yurganmi, qayerda yurgan mashina? Jizzaxda yurgan. Mana oldingi sen taksi qilmagan? Mana ham taksi qilganmi? Tushib ketmaydi-a? Nechta 80 mi 100 mi? 100 talik bo'lam. 100 talik. Taglarim yap yangi hol-a? 80 o'zi yaxshi. Mashinangiz yaxshi ekan. Albatta oladigan kelib usta tashlaydi, ko'riladi. Gemoroygacha. Endi buni sal narxini chiroyli qilib ayting, qani qancha bilan kelsa bo'ladi? Kelishamiz. 3000 dollar bilan kelsa gaplashsa bo'ladimi? Ya, nima? Bo'lmaydi. Necha pul deyapsiz? 65 million deyapman. 65 kam bor. Kam. Xullas 55 ning tepasiga gaplashsa bo'ladi. 60 ga ham gaplashmaymiz uni. Osatolar necha pul so'radi? Ya, 61.5 million qildi, bermadi. Bermadi. Sal tepa qilsa beraverasiz. General familiyasi bo'ladimi? Tutilsa bo'ladi, general bo'ladi, o'zim nomimda. Telefon nomerini qoldiramiz bo'lmasa. 91lik. 91lik 566. Aha. 5370. 5370. Sog' bo'ling. Uni olmang, buni bitta mashina olishingiz kerak. Mana. 2001-yil. Qani? 2001-yil. 2001 motor. Aha. Kraskalari bor. Qayerda kraskasi bor? U yer bu yerda bor-da. Sonus motor. Nechi foiz kraska? Narxi 36 million. Yo'q, kraskasi. Qayerda? Kraskasini ko'raveradi-da olayotgan odam. Siz tirchilikda? Qancha yurgan? 4700 mi? 470 ming. 470 ming. Qaytarilganmi? Yo'q, yo'q, 470. Так, sonus tramblyor. Gidravlik rul, bez konditsioner. Mana mashinaning ko'rinishi. Balon o'rta holatda, pulti bor. Shunqasi yo'q. Assalomu alaykum. Qani bir salondan ko'rsatib o'rasak, avtomobil sistema o'zgargan. Tepa qismlari, elektronik ko'tarishlar bari bor.
Ortası. Orkada pionir kalın kolları. Ha mana şu hazır Jizzax maşın bazarı en oldu obsatörler buldu. Kanı? Ne var diyemiz maşın hakkında? Marmut veriyemiz mi? Veriyemiz hakkı. Ha düşün de marmut verek. Yılı netçe? 2013 yılı. 2013. Kaçı yürüyen? Kada uylar kandı? 75 bin pide. 75 bin prabek. Kada uyu zavuzki kada uyu derim. Kampçılar var mı? Yok kançılık. Kançılık var, almıştır şükür yok. İgasını. İgasını mı? Evet. Yangi mashinadan urusiz da. Mana mashinaning ko'rinishi. Egasi popularni olib ketdi internetda. 1.6 motor. 2000 necha dedingiz? 2013. Gidravlik rul, bez konditsioner. Oldingi mashinalar uchtimi deyman? Ha. Balon yaxshi holatda. Nimalari? Pullar var. Syomka qilmagan vaqt chiroyli gapirasiz. Kamera kelgandan keyin gapirolmay qolasiz. Nima bo'ldi? Nima dedim aka men? Kim bo'lmagan mashina? Elektronika ko'targichlar. Salon. Qayerda yurgan mashina? Mashinda. Do'stlikda. Do'stlikdimi? Hayvon olib yurgan. Hayvon oldidami? Ey gapir. Orqasi nima? Prosto nima mi? Ko'targichlari? Ha. Eski variantda mı? Eksport variant. Orqa holatida qara. Taqlar ham tindiq ekan. 100 tarik metan. He. Taq qo'yar. Mana ko'rinishi. Bu tomonga bir aylanib o'tek. Ideal holat. Holat, ha, holat yaxshi. Polirovka qilinganmi? Yo'q, aka, nima degani? Yaltirab turibdi bu. O'zi yangi mashina. Ha, endi buni sal narxini qo'rqmasdan ayting. Qanday qo'yib qo'yaman? 6000? Ha, ekipkasi ham bor. 2.5000 bersang, ekipka ham bo'ladi. Xullas 2.5000 dollar. Ha, ekipka boshlaylar. Hurmatli obunachilar, mana 2.5000 dollarga marhamat, Nexia katta mashinasi. Naqdga 6000 kami bor, xudo xolasa. Shunday. General nafarmay bilan mashina? Hamma narsa bo'ladi. Hammasi bo'ladi. Sog' bo'ling. Telefon nomerini aytdingizmi? 94lik. 94lik? 193. Aha. 56. 56. Sog' bo'ling. Mana hurmatli obunachilar, Nexia katta mashinasi ko'pchilik shu Nexia'dan chiqaring dedi. Biz asosan kuzatuvchilar Rossiyadan bo'ladi. Xo'p, qani bir qisqacha ma'lumot bersak, yili necha, xadavoylari qanday, kraskasi qayerda, qancha yurgan? Javob. Aha. Kraskasi jit bo'lgan. Asvijit bo'lgan. Xadavoy motor ochilmagan, ochilgan motor. Motor ochilgan, xadavoy padavoy hamma joyi qilingan. Yili necha? 2009. 2009 qancha yurgan? 3 kurik. 3 kurik. Oldin ochamiz yo ochiqmi? Ochiq. Sonu stramblör, ekonomik ne anca? Gidrali korun, bez kondisioner, akkumulatörü. Halatı, orta halatı. Mahkeme akkumulatörü. Balon almıştır şirke yakın ama bunu? Balon yangi balonun bası şirke yakın. Törtte mi? Törtte. Şumkası bor. Kayır durgan maşın? Zizat'ta. Şahar'da mı? Yok, dekkan mı? Dekkan. Pioneer audio sisteması bor. Pioneer kolonka, pioneer mikrofon. Salon kısımları mı? Elektronik ko'tarishlar. Xullas super salon. Pioneer kolonkalar. Yo'q. Yo'qda. Uncha og'ir bu, ochilish. 100 talik metan. 100 talik metan. Pastda shunkasi bormi? Eshigida yo'q ekan lekin shunkasi. Eshigida yo'q ekan da shunkasi. Eshigida ham bor. Eshigida ham bormi? Yumshoq shunka deydi, nima deydi, o'sha nima qildi. Bir sloy tortilgan deydi. Mana. Chirgan joylar, gullagan joylar bormi? Yo'q. Eshigi endi gullagan. Mana eshigi endi gullayman deb turgan joylar. Xo'p, mana mashinaning ko'rinishi. Xadavoylar hammasi cho'tki deyapsizmi? Sen bu narxini sal qulay tomonlarini ko'ring. 40 million so'm. 40 million kam bormi? 20. Siz ham chiqaramiz hozir. 20 million bilan kelib gaplashsa bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ladi. Mana hurmatli obunachilar, 20 millionga marhamat, Nexia katta mashinasi. Telefon nomerini qoldiramiz. 99lik. 99lik 550lik. 550lik 1505. 1505. Sog' bo'ling. 3 duyumlik
sakka diskalar o'rnatib qo'yilgan Nexia avtomashinasi. Qanday qisqacha ma'lumot berib olsak ekan? Kraskasi yo'q. Yili? Yili 2013. 2013. Qancha yurgan? 69 ming. Motorlar, qadovlar qanday? Zavodskiy tur. Hamma zavodskiy turibdi. 1.6 motor. 1.6 motor gazonat qo'yilgan. Bez konditsioner, gidravlika rul, akkumulyator yaxshi holatda avtomashinani. Petnosi ham yo'qmi? Yo'q. Kraska tushmagan edingizmi? Yo'q. Mana radnoy, mana bo'lib joylari. Radnoy bo'lsa gap yo'q. 2013. Qayerda yurgan amak? Qayerda yurgan mashina? Hozir Samarqandda yurgan. Samarqandda. Dehqonmi olib sotarmisiz? Dehqon. Balonlarning holati ham yaxshi holatda. Diskasi mechka ko'rinmayapti. Prostoy salon. Mana salon qismlari, polik, chexol o'zining radnoy chexoli turibdi avtomashina. Santalik metan. O, taglari ham yaxshi holatda. Chirgan, gullagan joylari yo'q ekan-da. Ha. Mashinni ko'rinishidan yaxshi o'xshab turibdi. Xo'p, endi buni san qanday narx bilan kelishamiz? Qanday bir sal qulayliklar bilan narxga kelishamiz narxini? Qancha kami bor? Savdo beramiz savdo. Nech pul deyapsiz mashinani? 6000. 6000 kami bor. 3-4 ming dollar bilan gaplashsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Yo'q, naqdga. Faqat naqdga. Barter yo'llari? Yo'q. Telefon nomini qoldiramiz bo'lmasa. Ayting. 94lik 345 345 0279. 02 79. 79. Ha, general nafamini bo'lan mashinga? Bo'ladi. Bo'ladi. Sog' bo'ling.